qilayotgan yaxshi amalni shariatni tarozisida to'g'rimi, to'g'ri emasmi? Siz bir yaxshilikni o'ylab topdingiz. Mana shu ish yaxshi dedingiz. Va shuni qilyapsiz. Shu yaxshi ekanligini Alloh va Rasuli tasdiqlash kerak. Haqiqatan ham shu narsa yaxshi deyish kerak. Bo'lmasa yaxshilik bo'lmaydi. Masalan, Alloh taolo Qur'oni Karimda bir odamlar bo'lgan deydi. Ular o'zlariga rohiblikni ixtiyor qildilar. Ular go'sht yemaymiz. Ayollar bilan muomala qilmaymiz. Ayollar rohiba bo'lsa, erkaklar bilan muomala qilmaymiz, erga tegmaymiz dedilar. Yoki shunga o'xshash shartlar qo'yishdi. Men ularga bu narsani buyurmagan edim deydi. Buni savob bo'lish uchun Alloh va Rasuli aytish kerak. Bizda ko'proq bid'at narsalar ko'payib ketgan-ku. Xudo va Rasuli qaytargan bo'lsa ham bunda savob bor deya beradi. Uchinchisi ixlos. Biz hozir o'rganayotgan narsamiz eng zarur narsa. Jabroil alayhissalom Rasululloh oldiga kelib savol so'raydilar-ku. Shunda bir savol bo'ladi. Menga ihson haqida aytib bering deydilar o'kishi. Ihson nima? Deb Rasulullohdan so'raydilar-da. Shunda payg'ambarimiz aytgan mashhur gap bor. Anta'budalloha ka'annaka tarohu. Fa illam takun tarohu fa innahu yaroka. Ihson Allohga ibodat qilasan, Allohni ko'rib turganda qil. Agar bunday qila olmasang, Alloh meni ko'rib turibdi deb qilgin. İkita iş var şu yerda. Mana bu birincisi juda qiyin endi bu. Allohni ko'rib turgandaqa ibodat qilishlik payg'ambarlar, siddiqlar, valilarning ishlari bo'lsa kerak. O'tdi Xudoni ko'rib turgandek qilasiz-da. Buni bizga o'xshagan bechoralar qila olmaydi. Unda nima qilish kerak? Xudo meni ko'rib turibdi deish kerak. Boshqa odamni buni maqsadi yo'q. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi. Hud surasi ekan. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffa ilayhim a'malahum. Nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Qaysi bir odam bu hayotda yashashdan maqsadi faqat shu hayotni ziynat qilsa. Dunyo topsa, dunyoning lazzatini erishsa, maqsad shu bo'lsa. Biz unga maqsadini beramiz deydi Xudoy. Unga o'sha qilgan maqsadiga erishasini beramiz. Ulaikal ladina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Unaqangi odamlarga oxiratda hech narsa bo'lmaydi. Illa nor bo'ladi. Va habita ma sana'u fiha. Dunyoda qilgan ishlari hammasi habata bo'lib ketadi. Va batinu ma kanu yasna'u. Qilgan ishlari hammasi